harakatlanish xavfsizligi. Bu insonlar hayotini muhofaza qilish, ayniqsa bolalar hayotini xavf-xatardan saqlash demakdir. Bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim sanaladi. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda, ba'zan esa yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Aytish joizki, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda bolalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni olib borish muhim ahamiyat kasb etadi. Targ'ibot tadbirlaridan ko'zlangan maqsad ham avtohalokatlarning oldini olish, transport va piyodalar harakatini, jumladan bolalar harakati serqatnov bo'lgan yo'llar va joylarda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, ta'lim maskanlarida o'quvchilarga yo'llarda harakatlanish borasidagi qoidalarni yanada chuqurroq o'rgatishdir. Kuni kecha Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Semurg bolalar sog'lomlashtirish oromgohida yashil chiroq musobaqasining respublika bosqichi o'tkazildi. O'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini puxta va mukammal o'rgatish kelgusida ko'plab ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar, keyingi yillarda bu sohada amalga oshirilayotgan ishlar, bu jarayonda esa yashil chiroq musobaqasining o'rni va ahamiyati katta ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Shahardan tashrif buyurdik. Ushbu maketni yasadik. Asosiy e'tiborni biz har xil mayda detallarga, yo'l belgilariga, svetoforga, tartibga soluvchiga hamda piyodalar o'tish joyiga qaratdik. Biz yasagan ushbu chorraha piyoda va avtomobillar uchun xavfsiz deb o'ylayman. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, mazkur bellashuvlar ichki ishlar hamda maktabgacha va maktab ta'lim vazirliklari yoshlar ishlari agentligi hamkorligida o'tkazildi. Video reportaj shartida esa biz boshqa yo'ldagi yo'lovchilar va piyodalardan yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda piyodalarning va haydovchilarning xavfsizligini ta'minlash savollarining javobini so'radik. Xulosamiz shu bo'ldiki, yo'lda yurgan har bir piyoda, yo'lovchilar va haydovchilar yo'l harakati qoidalarini bilishlari va unga amal qilishlarini biz o'z video reportajimizda ifodalab berdik. Qiziqarli bahslardan so'ng g'oliblar e'lon qilindi. Natijalarga ko'ra 3-o'ringa Farg'ona, Namangan, Navoiy viloyatlari hamda Toshkent shahri o'quvchilari munosib deb topildi. 2-o'rin esa Xorazm, Surxondaryo va Toshkent viloyati vakillariga nasib etdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi jamoasi faxrli 1-o'rinni egalladi. Shuningdek, turli nominatsiya bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Jamoalarning safda yurish turi bo'yicha Andijon viloyati o'quvchilari, targ'ibot guruhi chiqishlarida Jizzax viloyati vakillari, yosh velosipedchilar musobaqasi da Sirdaryo viloyati vakili, yosh tartibga soluvchi sinovida Samarqand viloyati qatnashchisi, velosiped boshqaruvchilarining chorrahada harakatlanish turida Qashqadaryo viloyati ishtirokchisi, piyodalar vaziyatlari harakatiga oid sinov turida Buxoro viloyati ishtirokchisi. Birinchi tibbiy yordam ko'rsatishda Navoiy viloyati o'quvchilari faol ishtirok etishdi. Ularga diplom va esdalik sovg'alari, kitoblar to'plami tantanali ravishda topshirildi.